Mana uyni ahvoli degan berdi. Mana shunday qilibdi bular. Mana rozetkalar kuygan. Mana ularga chizib tashlagan devorlarga. Mana rozetka, mana kulchatirni yo'q qilgan, sindirib. Mana televizorda hech narsa yo'q. Blok pitanalar mana yerda yotibdi. Blok pitana yo'q, kabel yerda yotibdi mana. Hamma yoq ko'tga tiqqan bular. Nima qilishni bilmayapman. Kimga aytishni bilmayapman dardimni. Sizlar ishongan odam mana shunday qildi, opangga aytib qo'ygan. Endi Ahmad kelsa, Ahmadni alohida hangama qilaman. Hech narsa qoldirmabdi uyda. Hammasini ko'tiga tiqib tashlabdi. Mana o'zimizning rozetkalar ham yo'q. Bu yerda bironta shnur qolmabdi. Shnurlar barini yig'ishtirib ketibdi. Mana yerdagi shnurlar ham yo'q. Uyda hech narsa yo'q edi deb turib, mana uyning rasvosini chiqarib chiqib ketgan. Mana ahvol. Gazni ahvoli, mana gazni kulcha bitta kraynigi yo'q mana. Buyog'i nima deyishni bilmayapman. Mana balkonning ahvoli. Hamma yoq musor mana. Musullarni ham yig'ishtirib qo'ymagan. Uyda bironta shnur qolmabdi. Shnurlar barini yig'ishtirib ketibdi. Uydagi kichkina kalta qora shnur ham yo'q. Hamma yoq ko'tiga tiqib, enasiga tiqib tashlabdi. Nima deyman endi egam berdijon, o'zing hal qil. Men bir narsa deya olmayman bularga. Endi uyni sizlar bergansizlar, yaxshilik qilib vaqtincha turib tur deb. Hamma yoqni ko'tiga tiqib tashlabdi. Mana paqirlarni ham bunday qilib tashlabdi mana.